muhabbat va do'stlikka sazovor mo'minlar ollohni yaxshi ko'radilar uni do'st tutadilar olloh yaxshi ko'rgan narsalarni ham yaxshi ko'radilar ollohni yaxshi ko'rgan uni do'st tutgan solih mo'min itoatkor bandalarni do'st tutadilar ammo iymondan kufrni tavhiddan shirkni mo'minlardan kofirlarni afzal ko'rgan kimsani qanday yaxshi ko'rish unga yordam berish mumkin bo'lsa bu eng katta zulmdir shunday qilgan kimsa zolimlarning zolimrog'idir alloh taolo aytadi agar ota onalaringiz farzandlaringiz aka ukalaringiz xotinlaringiz qarindosh urug'laringiz yiqgan mol dunyolaringiz kasod bo'lishidan qo'rqadigan tijoratingiz va yashab turgan uylaringizni olloh va rasulining hamda olloh yo'lidagi jihodning muhabbatidan ustun ko'rsangiz u holda ollohning azobini va jazosini kutavering olloh itoatsiz qavmni haqqi muvaffaq etmaydi deb tavba surasining yigirma to'rtinchi oyatida